Assalomu alaykum, obunachilar, assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Adresini aytib o'taman. Adres Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Xorazm viloyati Xazarasp tumani Alaqaliko'l mahallasida. Bu pritsepimizga kelsak, bu pritsepimiz заказ asosida ishlab berdik. Buning razmeri 240 ga 140 razmerda, bortlar отцинковый bo'ldi. Bortlar отцинковый, poli qalin лист bo'ldi mana. Ishlari герметика bo'lgan. Hamma joyi герметика. Bort 40 santimetr, reshotkasi 70 santimetr, poldan 110. Усиленный qilib yasaganmiz mana. Усиленный qilib 14 lik baland balonlarni qo'yib berganmiz mana. 14 lik baland balonlar, taglari 76 lik буровой truba. Mana 76 lik буровой truba qilganmiz mana. Taglariga антиграфит sepib berganmiz mana. Taglariga chirimaydigan nima sepib berdik. Антиграфит sepib berdilar. Ramalari швеллер, tortqichlari ham швеллер, juda baquvvat qilib yasadik. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Buning narxiga kelsak, narxini 9 million so'm qilib berdik. Фаркоп kalari o'zlarida bor ekan. Фаркоп kalari o'zida bor ekan. Антиграфит sepib berdik taglariga. Усиленный qilib, juda baquvvat qilib yasab berdik. Kimga shunday sifatli pritseplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qoldiramiz. Mana bu yerda ham mol pritseplarimiz bor. Aksiyada turibdi bu. Mana ko'rishlaringiz mumkin. 10 million so'm qilib beramiz shuni. 10 million so'mga qilib beramiz. Kimga shu pritsepimiz yoqqan bo'lsa, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Taglari 76 lik буровой truba. Pollari qalin 14 ga 4 lik yog'och. Devorlari qalin лист. Ikkitalik qalin лист mana. Bemalol усиленный qilib, baquvvat qilib yasaganmiz. 76 lik буровой truba taglari. Ступица lar kobalt ступица qo'yganmiz. Mana. Buning ham krellari усиленный. Mana krellar усиленный qilib yasaganmiz. Odam ko'taradigan. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Manzilda adashmanglar. Tanlovda.